Balog'atga yetgan kunimiz hammamizga daftar ochilgan ekan, del ochilar ekan. Bittasiga savob, bittasiga gunoh yozilib borlar ekan. Hozir siz bilan mendan 7 yoshingda 3 sentyabrda nima qilgansan desa, maktabga borganmiz, uyog'ini islomiyman der ekanmiz. Lekin daftarda turar ekan. O'sha qiyomat kunida Xudo bizni figuramizga qarab, chiroyimizga qarab, prichoskamizga qarab muomala qilmas ekan, kitobga qarar ekan. Amali zo'rmi, qiyshiqmi, nogironmi, lo'limi, pachoqmi, biz o'ylagandek emas ekan. U qora ishchimi, hammaga birday qarar ekan. Bu dunyoda kelganimizda hamma tikka turib aka-aka deb kutib olishgan bo'lsa ham, amal yomonmi? Ol buni, yondirdir ekan Alloh. Do'zax olovdan bo'lgan ekan. Bir zot aytgan ekan, do'zaxga bir narsa tashlasang, 70 yilda tegiga yetib boradi degan ekan. U yerdan kim qocha oladi? U yerdan Alloh buyuk. Alloh qachonki marhamat ko'rsatsa, do'zaxdan qutulish mumkin ekan.